Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimiz eritmalar tayyorlash va ularning konsentratsiyasini aniqlash. Eritma tushunchasi. Eritma ikki yoki undan ortiq komponentlardan tashkil topgan molekulyar yoki ion darajada bir fazali gomogen sistema hisoblanadi. Erituvchi solvent odatda miqdori ko'p bo'lgan komponentdir. Eruvchi modda solutsiya miqdori kam komponentdir. Misol uchun, natriy xlor va suvning reaksiyasi tuz eritmasi. Kimyoviy nuqtai nazar: ionsiz moddalarda molekulyar, ionli moddalarda elektrolitik dissotsiya sodir bo'ladi. Eritmalar turlari: molekulyar eritmalar, ionli eritmalar, gazli eritmalar, qattiq eritmalar bo'ladi. Molekulyar eritmalar bu yuqori molekulali, ya'ni saxaroza, galaktoza kabi moddalarning suv bilan reaksiyasida amalga oshadi. Ionli eritmalar esa tuzlar, natriy xlorning suv bilan reaksiyasi. Gazli eritmalar esa kislorod bilan azot gazining aralashmasi, atmosfera. Qattiq eritmalar esa metall qotishmalari hisoblanadi. Eritma tayyorlash umumiy algoritmi. Erituvchi modda massasini yoki miqdorini aniqlash, hisoblash asosida kerakli massa yoki mol miqdorini tarozida tortish, kimyoviy toza idishda eritish, hajmni kolbada belgilangan chiziqgacha yetkazish, aralashtirish va gomogenlashtirish. Natriy xlor eritmasi tayyorlash. Misol uchun, 0,5 molarli 250 ml natriy xlor eritmasi tayyorlash. Bunda quyidagi formuladan foydalanib, ularning umumiy molini topib olamiz. Natriy xlorning mol massasi 58,5 gram taqsim molga teng bo'ladi. Bundan esa uning massasini topib olsak, massasi 7,31 ga teng. Tayyorlash: 7,31 gram natriy xlor tortiladi, 200 ml suvga eritiladi, 250 ml kolbada chizig'igacha to'ldiriladi. Konsentratsiyani analitika aniqlash usullari. Titrmetrik usul: titrantning ma'lum konsentratsiyasi bilan reaksiyaga kirishish. Asidimetriya, alkalimetriya, redoks titrlash. Quyidagi va hokazo turlari mavjud bo'ladi. Gravimetrik usul: cho'ktirish, filtrlash, quritish, tortish. Masalan, sulfat anionini aniqlash uchun bariy sulfat cho'kmaga keltiriladi. Eritmalar tayyorlashda xatoliklar: massani noto'g'ri tortish, kolbani chiziqgacha to'ldirmaslik, eritmaning haroratga bog'liq kengayishi, aralashtirmaslik, shkalani ko'rishda parallel xatoligi, titrantning eskirish yoki karbonatlashuvi natriy gidroksid uchun muhim. Sanoatdagi qo'llanilishi: farmatsevtika eritmalari, elektrolit eritmalari, akkumulyatorlar, laboratoriya standart eritmalari, texnologik eritmalar, masalan, mis sulfat elektrolizi. Darsimizdan xulosa qilib aytadigan bo'lsak, eritma tayyorlash aniqlik talab qiladigan bosqichma-bosqich jarayon. Konsentratsiya bir necha ko'rinishda ifodalanadi. Analitik kimyoda titrlash, gravimetriya va spektrofotometriya asosiy usullar. Murakkab tizimlarda pH nazorati va tampon eritmalar uchun muhim. Bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.